O'sh voqealarga 4 yil bo'lgan bo'lsa-da, O'zbekiston bilan chegaralar ochilmagani bois, u yerdan o'zbek estrada qo'shiqchilari va qiziqchilarining O'shga kelishi deyarli kuzatilmaydi. Shu sababli mahalliy qo'shiqchilar va yoshlar tomonidan so'nggi 2 yildan buyon o'tkazib kelinayotgan har qanday ko'ngilochar dasturlar O'shlik o'zbeklar tomonidan iliq kutib olinadi. Bugun O'shdagi Bobur akademik drama teatrida bo'lib o'tgan o'zbek yoshlarining Quvnoqlar va Zukkolar festivali ham ana shulardan biri bo'ldi. O'shlik o'zbek yoshlaridan iborat 4 guruhda Quvnoqlar va Zukkolar o'yiniga qiziquvchi 30 ga yaqin o'zbek o'g'il qizlari bor. Qiziqarli voqealar ko'p bo'lyapti. O'zimiz ham hali repetitsiyadan kilora qatib qolyapmiz. Ko'pchilik sahna ko'rmagan, biz ham ko'rmaganmiz. Birinchi marta sahnaga chiqishimiz, xudo xolasa Allah yüzümüzü yarık kısada olasa haması yaxşı boladı. Deydi 20 yaşlı Quvnoqlar ve Zukkolar festivali iştirakçısı Botir Nosirov tadbir başlanışıdan avval ozodlikka bergan suhbatida. O'zbek yoshlarining chiqishlari ve sahna ko'rinishlarining tayyorlanishiga 2010 yıl O'sh voqealaridan so'ng millatlararo munosabatlarni tiklashga harakat qilib kelayotgan Intimaq jamoat teleradio kompaniyasi xodimlari ko'maklashdi. So'nggi bir oy davomida goh teatr sahnasida, goh teleradio kompaniya binosida o'tkazilgan tayyorgarlik ishlariga Intimaq teleradio kompaniyasining xodimlari rejissyorlik qildi. Bu o'zbek yoshlari iloji boricha asosli harakat qilishdi. Bular professional yoki bir maxsus bir yerda o'qiganlar emas. Bular bitta soddiy usta yoki chevar bolalarda bular. Bizning repetitsiya jarayonimizda ham turli qiyinchiliklar bo'ldi. Masalan, joy topish muammosi, qayerda qilamiz? Ular bir maxsus joy yo'qligidan choyxona yoki ko'chalarda, mana shunga o'xshagan joylarda repetitsiyalar qilib yurishdi. Men O'zbek Milliy markazini xohlardimki, mana shunga o'xshagan yoshlarni ishlarini bir ko'rib chiqsa, ular uchun maxsus bir yerlar yaratsa, umuman shunga o'xshagan nafaqat QVN, balki shunga o'xshagan tadbirlar uchun bir maxsus joylar ajratib, yoshlarni o'sishida bir yordam ko'rsatsa degan bir umidlarim bor. Deydi telekompaniya xodimi Davron Nasxonov. Mazkur do'stlik Quvnoqlar va Zukkolar festivalida O'sh meriyasi yoshlar qo'mitasi qoshidagi Manasota hududiy kengashining Quvnoqlar va Zukkolar guruhi ham mehmon sifatida ishtirok etdi. Meriya vakillari bunday tadbirlar turli millat yoshlarini do'stona munosabatlarini mustahkamlashga katta hissa qo'shadi degan fikrda. O'zbek ulutundagi yoshlar bunday QVN tomoshaviga chiqchi masalada O'zbek millatidagi yoshlar Quvnoqlar va Zukkolar tomoshalarida ishtirok etishmas edi. Bu yerda o'zgichaligi o'zbek yigitlarigina emas, qizlari ham Quvnoqlar va Zukkolarga faol qatnashayotganidadir. Bundan tashqari guruhlarda ham o'zbek, qirg'iz, tojik, uyg'ur yoshlarining ishtirok etayotganidadir, deydi O'sh meriyasi vakili. O'shdagi Manasota hududiy kengashining raisasi Nurila Isayeva. Aytish joizki, mazkur tadbirda ishtirok etayotgan Quvnoqlar va Zukkolar guruhlari asosan Intimaq jamoat teleradio kompaniyasi tomonidan tuzilgan hamda o'zbek yoshlaridan iborat bo'lgan fan klublar a'zolaridan tashkil topgan. Sherzod Ozodlik radiosi O'sh Ozodlik radiosi.